Ha. Keyingi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda, ayniqsa trendda rosa anjolilar bo'lib qoldida, e'tibor beryapsizlarmi? Hali 200 ta futbol fanati charter reys bilan Eronga borib samolyotda. Karnay sungay nog'ora do'mbira bilan anjolilar keldi, boburiylar keldi deb rosa balet qilib O'zbekiston terma jamoasini bir ochko olishiga ham katta hissa qo'shdi-da. Anjolilar. Rosa trendga aylandi. Ya, o ortib ketgan Ariston ham Anjondagi Ariston edi. Yani shu tutab ketgan baklashka ham Bonkonishdagi. Bu ham Anjonni baklashkasi. Kecha mana yaqinda butun shafyorlarni dardiga malham bo'lgan 52 ta radarni kamerasini otib sindirgan azamat ham Anjoli ekanda. Endi shuncha voqealarni ko'rib, jo'shib ketib, ey, sendan ham, mendan ham, oydan ham, kuldan ham qolar bu dunyo, siqilma deb qo'shiq aytib o'rgan. Hofiz ham mashhur bo'lgan Anjoli ekanda. Ya xullas Anjolilar trend bo'lib qoldi. Hoppa Anjolilar. Trenddan tushmaylar Anjolilar, sog' bo'linglar. Anjolilar maqtavordingiz, kattasan ekansiz deb o'ylamanglar. Men ham Anjondanman-da. Maqtavoddan, Esqo'rg'ondan. Sog' bo'linglar. Hoppa Anjolilar. Salomat bo'linglar. Anjolilar bo'lsa like bilan podpiska bosib qo'yinglar.